Xabaringiz bor, yaqinda taniqli san'atkor Ozoda Nursaidovaning klipida yosh aktrisaning suratga tushish jarayonida jarohat olgani ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Bugun mazkur holat yuzasidan sud majlisi o'tkazildi. Muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhamedova jarayonni bevosita kuzatdi. Klip suratga olish maydonidagi fojia. Yosh aktrisa suratga olish maydonida og'ir jarohat olgan. Ozoda Nursaidovaning klipini suratga olish maydonida ro'y bergan bu voqea jamoatchilikning muhokamalarga sabab bo'ldi. Aktrisaning advokati sog'ligini yo'qotgan qizga yordam niqobi ostida ko'pchilik undan foydalanganini aytadi. Ijtimoiy tarmoqda uy berildi degan shov-shuvga sababchi bo'ldi, lekin bugungi kunda uy berilmagan. Hattoki Marat Xayrulloyevichga telefon qilishni ham imkoniyati yo'q, u bilan bog'lanishni ham imkoniyati yo'q, bloklab qo'ygan. Dilbarim qo'shig'iga klip suratga olish maydonida jarohatlangan aktrisa ishi bo'yicha ikkinchi sud majlisi boshlandi. Aktrisaning advokati sudga iltimosnoma kiritdi. Voyaga yetmagan qizni mashina ruliga o'tirishga boshlagan operatorlar va klip suratga olishda ishtirok etganlarning harakatida ham jinoyat tarkibi borligini aytib, jinoiy javobgarlik masalasini hal etishni so'radi. Bizda bitta shaxs nisbatan Jinoyat kodeksining 266-qismida ko'rsatilgan jinoyat bo'yicha ayb e'lon qilinib, hozirgi vaqtda sudga taqdim qilingan. O'sha joyda operator bo'lib ishlagan Shuhrat Mavlonov va Rixsiboyev abrorlarning harakatlariga tergov jarayonida baho berilmagan. Hurmatli raislik qiluvchi, haydashni bilmayman. Noma'lum shaxs menga haydashni o'rgatdi. Noma'lum shaxs kim? Tergov jarayonida aniqlik kiritilmagan. Ikkinchi holatda aynan abror va shuhratlarning harakatlarida san mashinani harakatlantirayotganda oynaga qara, rulga qarama degan ko'rsatma berib o'tyapti. Sadikov Begzod, ya'ni o'sha Mercedes-Benz rusumli avtomashinaning egasi va Nilufar Nursaidovaga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida chora ko'rish bo'yicha hurmatli raislik qiluvchi ma'muriy sudga yo'naltirilgan, lekin bugungi kunga kelib bularga nisbatan chora ko'rilganlik holati ham ish hujjatlarida ham mavjud emas. Men hozirgi kunda aniqladim, umuman ko'rilmagan chora. Boshqa shaxslarning ham harakatlarida jinoyat tarkibi borligi uchun aynan Nilufar Nursaidova, Rixsiboyev Abrorjon, Mavlonov Shuhrat hamda Ahad Qayumovlarning jinoiy javobgarlik masalasini hal qilishlik uchun ajrim chiqargan holda prokurorga hujjatlarni yuborishingizni va ishda tanaffus e'lon qilishingizni so'rayman. Mana sudga iltimosnomamni taqdim qilaman. Transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzishda ayblanayotgan qizning advokatlari sudni yopiq o'tkazishni iltimos qildi. Ammo jabrlangan aktrisa va uning advokati sudgacha ham voqeaning har bir ishtirokchisi o'zlarining video chiqishlari orqali hammaga tanilib bo'lganini, sudda ommaviy axborot vositalarining ishtirokini ta'minlashni so'radi. Sud ajrim qiladi. Advokat Rustam tomonidan keltirilgan iltimosnoma qanoatlantirilsin, sud majlisi yopiq tarzda davom ettirilsin. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudida xonanda Ozoda Nursaidovaning klipini suratga olish paytida nogiron bo'lib qolgan aktrisa ishi yuzasidan qolgan sud majlislari yopiq sudda ko'riladigan bo'ldi. 18 yoshga to'lmagan shaxslarning jinoyatlari to'g'risidagi ishlarni, shuningdek fuqaroning shaxsiy hayoti haqidagi ma'lumotlarni yoki ularning sha'ni, qadr-qimmatini kamsitadigan ma'lumotlarni oshkor qilmaslik maqsadida sud ajrimi bilan yopiq sud majlisida ko'rishga yo'l qo'yiladi deb qonunda belgilab qo'yilgan. Shu nuqtai nazardan sud shunday qaror qabul qildi. Marhamat qilib shikoyat qilish va protest keltirish tartibidan tushuntirib o'tdik. Sud majlisini yopiq tarzda davom ettiramiz. Faqat sudlanuvchi, qonuniy vakil, jabrlanuvchi, advokatlar va davlat ayblovchisi ishtirokida davom etadi. Qolganlar marhamat sudlarni tark etishlari mumkin. Mo'tabar Nurmuhamedova, Aydus Yermekbayev, Zohidjon Mamasoliyev, Toshkent.